Men bilaman aka hamma narsasini. Endi yana bitta yangilik do'stlar. 12 ta viloyatga beryapsiz hozir. Endi oldin Toshkent shahar va Toshkent viloyatiga berardik. Kelsangiz ham qovushimni qila olmaysiz yurishimni. E gap yo. Agar mana shu videoyimiz prosmotr 200 mingni oshsa borku, mardligim shu 3-ta mashinada o'zini puliga. Bir ting foydasiz 3-ta mashinamda yurtdoshlarim uchun shunayga qo'yib beraman. Shu uchun hurmatli yurtdoshlar, biz yopadigan bo'lsak, biz ketadigan bo'lsak, bizni o'rnimizni shoqollar egallaydi. Tanga. Naqdga borku, hech bir bozorda. Qobil test qilib. 13 ming dollardan beraman. Nima deyayman? Naqdga. 13 ming. 13 ming dollardan kelib ketdi. Mana 5 tong. Mana. Nima deyayman? Ertaga kelamiz. Nima deyayman? To'xta. Mehnatda aybi yo'q. Musofirlikda aybi yo'q, do'stlar. Musofirlik. Mehnatda aybi yo'q. O'zbekiston xalqiga juda ham katta foydasi tegyapti. Shaxsan o'zim aka 11 yil musofirda yurganman. Kelsinlar, olsinlar, kayf qilsinlar. Kommentariyaga chiqsin yana. Yana chiqsin. Ha, yana bir narsa. Mendan orzon qiladiganlar birliklab qo'zg'alsin. Meni jahlimni chiqarsin, yana sindirib tashlay narxlarni. Narxga qancha qilib beramiz ko'pchilik? Bunimi? Premier Auto City. Do'stlar, mana bugun Premier Auto City damiz. Avvalambor barcha-barchaga assalomu alaykum. Mana kechki salqinga Premier Auto City avtosaloniga keldik. Aytishlar bo'yicha bu yerda valyutni berilyapti ekan. O'zbekiston bo'yicha faqatgina mana shu avtosalonda valyutni avtokredit berilyapti ekan. Narxlari vaqti arzon deyshapti. Ko'pchilik internetda ham ko'rgan bo'lsa kerak, O'ktam aka degan shu Premier Auto City'ning boshlig'i mendan arzoni bo'lsa yopaman, mashinalarimni podarka qilib yuboraman degan akani oldiga keldik. Xudo xolasa, sizlar uchun bir qiziq video qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, barchasini narxlari bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Qani, realni haqiqatdan hamma joydan arzonmikan, yo'qmikan? Bitta-bitta like deb bosib qo'yamiz. Qani bo'lmasa biz boshladik. Xo'p, bismillah deb avtosalonga kiryapmiz. Mana ko'rishimiz mumkin. Buncha odam ko'p ey berdi. Miguel aka, assalomu alaykum. Akajon yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Bu hamma odam bu yerda mashina olyaptimi hozir? Voy bu. Amak yaxshimisiz? Sonlaringiz yaxshimi? Qisqacha aytib o'tsak, shu yerda mashina olyapsiz hozir. Narxlar qanday ekan? Yaxshi. Arzon mi narxlar? Ha, yaxshi. Valyutni oldingizmi yo sumovoymi? Valyutni. Valyutni ya qayerdan kelyapsiz? Quyi Chirchiqdan. Quyi Chirchiqdan. Yaxshi kunlarga mining, rahmat mana. Realni sizchi? A, birgamisizlar? Juda ham yaxshi. Qanaqa mashina oldingiz? Cobalt, ha? A, dehqonlarning mashinasi, zo'r. Xo'p, odam ko'rishimiz mumkin, вообще ko'p. Hammasi mana o'zlarining ishlari bilan band. Video davomida do'stlar to'liq tushuntirib o'tamiz. Xurshid aka ham ketdi. Mana birgalikda sizlar uchun chiroyli obzor qilishga harakat qilamiz. Podeshkada bo'ling do'stlar, layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turing. Sizlar uchun bomba video bo'ladi. Xo'p, do'stlar, mana Real akamizdan qisqacha suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Yana bir bor charchamayapsizmi? Aka, qayerdan keldingiz? Toshkent shahar Yunusobod tumanidan keldim. Toshkent Yunusobod o'zida. Xo'p, qanaqangi shartlar bilan mashina olyapsiz hozir? Mashinani boshlang'ich to'lov bilan olyapman mashinani. Muddatli to'lov bo'yicha olyapman. Gentra mashinasini olyapmiz. Gentra olyapsiz. Zes rangidan. Yangi mashina olyapmiz. Bez proyekt. Xodimlari yaxshi, bemalol. Qanday? Valyutnimi, so'mga olyapsizmi? So'mga olyapmiz. So'mda olyapsizmi? Valyutni vigni emasmi? So'mda olyapmiz hozir. Sizga so'm ma'qul bo'ldi. So'm ma'qulroq. Oyliklarini ko'rdingiz, arzon, yaxshi. Oyliklari normal. Ma'qul keldi. Oylik to'lovlari ma'qul keldi. Boshqa joylarga ham borib ko'rdingizmi? Borib ko'rdik, shu premyerni. Realni arzon qilib beryapti, arzon qilib beryapti. Tushunarli, aka. Yaxshi kunlarga mining. Mana realni o'tsin, xalqqa tavsiya berasizda kelishdi. Ha, tavsiya beraman, shu premyer. Gap yo'q. Mashinangizni tagidan shamol o'tib, yaxshi kunlarga minib yuravering. Sog' bo'ling. Qoyili, qoyili aka, aka. Assalomu alaykum. Va nihoyat sizga o'chirib keldi-da. Bizga o'chirib keldi deganim, sizga debman. Qani bizni taqinchog'imizni qo'yib qo'ying joyiga. O'ktam aka. Labay. O'ktam aka. Assalomu alaykum. Ko'rdim. Ancha zaynt ekansiz, lekin kutdik mana, xalqni o'zi ko'rdi. Odamlar juda ham ko'p edi. Sabr qilib kutdik va nihoyat mana intervyuni olishni boshladik. Kechki soatlar 6 bo'lishiga qaramasdan hammaga assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilar, sizlarga alangali salom. Premier Auto City sizlarni qutlaydi. Har doim sizlarga like demen bosaman.
Sizler sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni baxtimizga ota-onamiz doim sog'-salomat bo'lishsin va sizler ham ota-onangizda mehr muhabbatini qozonib, har doim ularga sovg'a ulashib, bir og'iz shirin so'z bilan shuna yuziga qarab tabassumni o'zi yetardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, insonlarga yaxshilik ulashing. Agar yaxshilik ulashib qo'lingizdan kelmasa, ularga shunchaki tabassum qilib qo'ying. Chunki bizni bir tabassumimiz ham savob ekanda. Bu sunnat. Shuning uchun albatta. Hurmatli yurtdoshlar, birovga moddiy yordam qila olmasangiz, xo'p, nima deydi? Ma'nan yordam bering. Unga shirin so'z, qo'lingizdan kelgancha yordam berishga harakat qiling. Hayotda faqatgina pul bilan yordam qilish ham savob emas. Savob albatta. Undan tashqari shunchaki yordam berish ham bu dunyoda savob. Ota-onangizni qadriga yeting, shuni aytaman xolos. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ma'lumotlar bilan davom etamiz bugun xudo xolos. To'xtam aka, yaraizni yangilash niyatim yo'q edi. O'zingiz mana bilib turibman, sezib turibman. Shunday. Ota baribir eslayapsiz. Albatta. Albatta hammaga eslatib qo'yyapsiz. Albatta. Jumladan sizni bandalikda aytib o'tdik, yana bir bor bandalik endi hammamiz boshimizda bor. Odamzod Allohniki va Allohga qaytadigan gaplarimiz bor. To'ppa-to'g'ri. Hammani peshonasi bor bu narsa, shuning uchun yaxshi fikrlarni yozamiz. O'zbekiston bo'yicha ishga qaytamiz do'stlar. O'zbekiston bo'yicha faqatgina O'ktam akada avtokredit temasida valyutni kredit faqat shu O'ktam akamizda bor. Va eng arzonini qilib beraman deyapti. Har doimgidek laz-laz deyapti do'stlar. Oldin ham chiqarib o'tgandik, realni ko'pchilik kommentariyada o'qidim. Siz o'zingiz reklama qiluvchi shekillaringiz. Valyutada o'zingiz ham oluvchi shekillaringiz. Men bilaman aka hamma narsasini. Endi yana bitta yangilik do'stlar. 12 ta viloyatga ham beryapsiz hozir. Endi oldin Toshkent shahar va Toshkent viloyatiga berardik valyutada avtokreditni. Bugungi kunda Toshkent shahar Toshkent viloyatidan tashqari faqatgina qaysi? Namangan, Andijon, Farg'ona. Shu ishda viloyatga hozircha vaqtincha dabro do'st ola olmadim. Vodiyga ola olmadim. Vodiyga yo'q. Vodiyga hozircha. Hozircha. Lekin tez orada inshaalloh vodiylik aka-uka singillarim uchun inshaalloh uni ham olishga yordam qilishga xudo xolasa sizlarga va'da beraman. Faqat meni like'lar va chiroyli kommentariyalar bilan do'stlarimizga jo'natib qo'y videolarimizni kommentariyalarda bomba qilib poddeshka qilsalaringiz xudo xolasa sizlarga vodiylik aka-ukalarimizga ham olishga harakat qilaman. Vodiydan tashqari, shu uchta viloyatimizdan tashqari hozircha butun respublika bo'yicha Premier Auto City'da valyutni avtokredit yo'lga qo'yilgan. Bu bo'yicha ma'lumotlarni video davomida kuzatib o'tasizlar, sizlarga taqdim etamiz xudo xolasa. Qani bo'lmasam gapni cho'zmaymiz. Xalqimizga eng arzoni qiziq albatta. Albatta. O'ktam akaning bir gaplari bor. Mendan arzoni yo'q, eng arzoni Premierda. Bitta gapingizga besh ketaman. O'ktam aka aytadilar, men ko'p o'ziga muxlisman. Meni kavushimni kiyishadi, lekin qanday edi? Kiysangiz ham kavushimni qila olmaysiz yurishimni. Gap yo'q. Ha, shunday. Endi to'g'risi, mayli. Men nima deyman? Bizlarga havas qilganlarda omadini bersin ilohim, bizlardan o'tib ketib, bizni yo'limizni bersin shu akukalarimizga. Havas qilgan inson murodga yetadi. Hasad qilgan inson yo'lda qoladi. Hasadmas. Bizlar ham bir insonlarga havas qilganmiz, shu darajagacha keldik. Alloh uni o'zi buyuk qilib qo'ysin. Albatta. Biz ham bizga havas qilganlarga omadini bersin deymiz. Hasad qilganlarga insof bersin deymiz. Insof. Sog' bo'linglar. Qancha motivatsiyasi bo'ladi ekan? Sanam motivatormisan dedik. Xo'p, bugun sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, respublikamiz bo'yicha. Ha, sotilyaptida, olib chiqyaptilar, olib kiryaptilar, yangilar kiradi, chiqadi. Xo'p, bugun yurtdoshlarimga xo'p, mana bu jentramizni akamiz hozir bangillatadi. Jentramizni xo'p, sizlarga aytadigan bo'lsak, ey akalar, boshlang'ich martlik shu. Boshlang'ich mana shu jentramizni 2023 probeg 25 ming yurgan Dark Moon kraskasi toza ideal mashinamizni tonirovkalar tortilgan mashinani xo'p, endi bu mashinani bor-ku, ruxsatlari ham bor, tonirovka ruxsatlari. Bu mashinamizda boshlang'ich 4,5 ming, 4400, 4300, 4200 kerak emas. 4100 ham kerak emas. 4000 dollar boshlang'ich to'lov bilan qilib beraman. Gentra, yo'q, Somovoyda. Bu Somovoyda xo'p, 4000 dollar bilan qilib beraman. Agar borki, bonus kerak emas deysa borki, chista bonussiz 3900 dollar bilan qilib beraman. Mana martlik. Ikkiga qarang. Nima? Kechga deganda bir kunda chiqib ketadimi mashina? Yo'q. Somovoyim xudo xolasa, Somovoy qilib bersam,
3 saat uzağı 6 saatte çıkıp gitti. 6 saatten geç geldiğin bazı gelsinse. 6 saatten geç geldiğin bazı yeb içer, gelsinse, gurbalo hemen azı beni şöptüm. Hemen azı içi de. Hop, şimdi validnimiz hakkında malumat verirken bursam. Validnimiz hakkında malumat verirken bursam. Hop, bunu başlangıç 4,5 bin dolar bilen. 5 bin, 4 bin 8, 4 bin 700 keremez. 4,5 bin dolar başlangıç, aylık dolağı 335 dolardan. 335 dolardan. Halkım, olinglar, mazaklinglar faqat gap qilinglar. Bo'ldi, boshqa gap yo'q. Mana shu yerda sirasi farqini aytib o'taylik aka. Sumovoy bilan valyutni. Endi qarada qancha farq qiladi? Endi bir gap. Sumovoyimda boshlang'ich bor-ku. Bitta variantim bor. 2600 dollar bilan qilib beraman. Sumovoyda 2600 bilan mana 2600 dollar bilan butun respublika bo'yicha qilib beraman. Sumovoyda. Bitta pasport evaziga. Oylik to'lovi 6 million 400 mingdan 5 yil. 6 million 400 000. Valyutnimiz boshlang'ich 4,5 ming dollar, oylik to'lovi 335 dollardan. 335 dollar. Shunda so'mga chaqaylik 4 million 300 ming so'm. 4 million 300 ming so'm yo'g'i 6 million 400 400 ming so'm. Shu yerda o'zida 2 million 100 ming so'm farq qilyapti. 2 million deng? 2 million farq qilyapti. 60 oyga 120 million 10 ming dollar farq. Akalar, 1,5 ming dollar bomba prosta. Boshidan prosta valyutniga 1,5 ming dollar ko'p to'lar ekansizlar. Valyutnimi? To'g'risini aytaman, bekitish yo'q, bir 30-40% valyutni ketdi. 30-40% valyutni. Endi vaqt ko'proq ketadi. Masalan, valyutnimizga 2 kundan 3 kungacha vaqt olamiz. 2 kun, 3 kun vaqt ketadi. Endi o'qitam aka. Valyutni real arzon, xalqqa vigidni. Shunda ham somovoyga olib ketyapsizlar. Albatta. Valyutni arzon bo'lsa ham barbo olib ketadi. Kutmaydi odamlar. Bir xil kutmayman deydi. A, oylik to'lov ko'p bunda. Odamlarga qizig'i yo'q. Mana ko'rib turibsiz-ku. Tezroq bitsa bo'ldi. Ha, men yo, men 3 soat vaqtim bor, 5 soat vaqtim bor deydi. Ha, men aytdim, aka, bu 10 ming dollar farq qilyapti deydi. 100 ming dollar farq qilmaydimi deydi. Menga 2 soat, 3 soat ichim bitirib berdi. Lekin ko'pchilik odamlar bor-ku, qo'rqishdi. Mana sizga oddiy savolda. Hozir Kobultga salonga to'lov ochilibdi desa, ur bo'ladi salonda, to'g'rimi? Talpa. 50% pulini qo'liga ushlab salonga to'lab qo'yib, qancha vaqt kutadi? Kamida 3 oy. Kamida. Kamida. Bo'lmasa qancha kutadi? 6 oygacha. Rahmat. 3 oydan 6 oygacha kutadilar-a? 3 kun kutmaydilar, 10 ming dollar farq qiladi desam, 3 kun kutmaydilar. Shuncha foyda qilasan, 10 ming dollar bigitni bo'ladi. Lekin o'sha 50% to'lab qo'yib, 1000 dollar foyda qilib sotish uchun, to'g'rimi? 50% pulini to'lab qo'yib, 3 oydan 6 oygacha kutib, 1000 dollar yoki 800 dollar foyda qilish uchun 3 oy, 6 oy kutadilar. Lekin men aytaman, aka, bu 3 kungina kutsangiz, siz 10 ming dollar yutasiz desangiz, bir xil tushunadi, bir xil odam tushunmaydi. Shu uchun tushunganlarga ham, tushunmaganlarga ham omadingizni bersin deb qo'yamiz. Taklif bizdan, tanlov sizdan. Ana, do'stlar, bunisiga ham oydinlik kiritdik, farqi yo'q odamlarga. Bunasi arzon desangiz ham, o'sha sumovda olishyapti. Farqi yo'q. Bir xillar sumovda oladi. Menga sumovda olgani ma'qul. Nima uchun? Valyutni olib 2 kun, 3 kun u klientni qoshqovog'iga qarab xafa bo'lib, jahlini ko'targandan ko'ra, 3 soatda qas ettirib ishini bitirib, jo'natgani menga qulay. Chunki ishim tez bo'ladi. Bitta mijozdan tezroq qutulsam, shuncha men yengil bo'laman. Maqol bu haqiqat yoqmaydi deydingmi? Ha, haqiqat achchiq bo'ladi. Lekin shirin bo'ladi. Shirin tanishdi. Yengil bo'lib. Shunday. Oddiy do'stlar, 2 million vigidni bo'layapti oy-moy to'lovi. 60 oyga ko'paytirsangiz 120 million bo'ladi. Pashti 10 ming dollar. 10 ming dollar deb. Odamlarda 10 ming dollar bir xil pulni ko'chaga qolganlari ham bor-da. Farqi odamlarga ham bor-da. Albatta, kommentariyda yozib ketamiz. Sizlar fikrlaringizni qoldiringizda, faqat so'kib tashlamaymiz. Onadan ketish yo'q, iltimos. Iltimos, sizlardan bir xil so'kadi-da. Hammamizni bu dunyoga onayi zorimiz dunyoga keltirgan. Bizda yaxshi niyatlar qilib, shu bolam katta bo'lsa, xalqiga, davlatiga, aka-uka, opa-singli qarindosh qurug'lariga, ulardan ortib begona bir kambag'al beva bechoralarga foydasi tegsin farzandimni deb dunyoga keltirib o'stirib katta qiladi. Shu uchun, hurmatli yurtdoshlar, bizni otamizni, onamizni, aka-ukamizni so'kish kerak emas. Chunki men sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlarni o'rtalaringizda unaqa yomon insonlar yo'q deb o'ylayman. Shu uchun videoga like bosamiz, maksimal do'stlarga tarqatib, kommentariyada chiroyli pozitiv fikrlar qo'yib qo'yamiz. Kimda kim pozitiv fikr bildirib, yaxshi kommentariyaga so'zlar yozib, salonimizga tashrif buyuradigan bo'lsa, O'ktam akangizdan alohida bonus egasi bo'lasiz. Podarkalar bor. Eng ko'p kommentariya yozgan, eng chiroyli so'zlardan foydalanib, eng ko'p kommentariya yozganlarga mardligim shu.
Maşın harit kılıçke gelip maşın harit kıladık. 50 dolar menden paderkeke özüm kolum bulan verin. Nakt. Komentari ucum. Nakt ben ana kolege. Dostlar screenshot kopkalı olsa bakalım sol. Topka doğru. Ana dostlar. Menimcha bizni obunachilarimiz ichida unaqangi so'kadigan odamlar kam. Albatta. Adekvatni hammamiz. Patechkada bo'lamiz, akamiz tem bo'li judolikda, shuning uchun unaqangi gaplar og'irlik qiladi. Ko'pchilik aytadi-da, xurush degan, nega birikta avtosalon yo bozorda chiqarasan dedi, kommentariyam o'chirib qo'yibsan deb menga aytishadi-da, shaxsan. To'g'ri. Men Yo, mana-da endi. Ma'no ko'p. Endi o'ylasangiz ketaveradi ma'no. Bitta narsasi bor, o'sha reklama qildirayotgan odam sizlarning kommentariyalaringizni o'qiydida uje hayotdan nima desa ko'ngli qoladi, ko'ngli qolib ketadi. Gapirgisi kelmay qoladi-da. Nimaga deganda bitta narsa aytaman-da, muzika gapiraman. Obunachilar, ko'rib turibsizlar, eshitib turibsizlar. Agar mart insonlar bo'lsa ichlaringizda kommentariyaga shu gapni fikrini qoldiradi-da yozib. Bitta gap. Mart bo'linglar. Biz kirib keldik. Avtosalonlar, avtokirchilar ichiga biz kirib keldik, mashinalar narxi tushishni boshladi. Biz kirib keldik, mashinalar narxi sinishni boshladi. Biz kirib keldik, 1.5 ming, 2 ming dollar foyda qilayotganlar 300 dollar foyda qilishga tushib qoldi. O'sha hammasi xalqim uchun, yurtdoshlarimiz uchun. Biz avion sotib oldik, kuniga 10 ta 15 ta mashina sotib oldik. Mashinalar narxi tushishni boshladi. Biz sotib olib odamlarga arzon sotishni boshladik. Qimmat sotuvchilar o'z-o'zidan sinib, mashinasi narxini arzon sotishni boshladi. Yana to'g'ri aytibmanmi? Kuniga 10 ta 15 ta sotganimizdan keyin mashinalar narxi tushishni boshladi. Akalar, ukalar, opalar, singillar, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich aytganlarida raqobat bor joyda o'sish bo'ladi. Raqobat bo'lganligi uchun narxlar tushdi, o'sdi, hamma narsa tushib ketdi. Agar raqobat bo'lmagan edi, monopoliya bo'lardi. 3 kishi bir xil narxda aytib, olsang kishi, olmasang kishi deb turib, 3 kishi kelishib olib narx belgilardilar. Hurmatli yurtdoshlar, gaplarim achiq. Haqiqat ko'paygani yaxshi. To'g'ri, ko'paysin. Mendan orzon beradigani chiqsin. O'ktam aka, shu gaplarga qo'shilaman. Ha. Lekin erkakcha bitta mashinangizga 200 dollar qoladigan qilib berasizmi? Beraman aka. Bitta emas, 5 ta mashinamni beraman kerak bo'lsa. 200 dollar qoladi. Xalqim, yurtdoshlarim uchun 200 dollar uchun lipoy mashina beraman. Birsin foydasizdir, men bitta gap aytaymi? Muzik gapi. Bitta martlik gapni gapiraman. Gap yo'q. Agar bor-ku, agar mana shu video, mana shu video erkak so'zim, prosmotri Nirealni gapni aytmayman, 1 million 500 ming 400 ming demayman. Mujik gapni aytaman. 300 ming ham demayman. 250 ming ham demayman. Agar mana shu videoyimiz prosmotr 200 mingni oshsa bor-ku, mardligim shu 3 ta mashinada o'zini puliga, o'zini puliga. 1 tin foydasiz 3 ta mashinamda yurtdoshlarim uchun shunayga qo'yib beraman. Bo'lsa oramda rasmda turganda ko'p bittadan kommentariyat 30 ming ta like yig'ing. To'ppa to'g'ri. Onasini emsin. 200 ming prosmotr bo'lsa ikkalasiga ham 3 tadan 6 ta mashinada beraman. Ana shu anavi undan foydasiz qo'yib beraman. To'lovsiz bo'lsa, to'lov xaritasi. Yo'q, foydasiz. Masalan, mashinamning narxi, mashinamning narxi 13 ming dollar tursa, men mashinani 13 yarim ming sotayotgan bo'lsam, o'sha 5 dollar foydani bir tin olmanda, olgan narximga o'zini puliga qo'yib beraman shu odam. O'ylablarga boshga to'lovsiz qilib berasiz. O'zini puliga chiqarasiz. Qarang, bosh to'lovsiz emas, eshittiring. Bir sim foydasiz, bitta emas, ikkita emas, uchta emas, to'rtta emas, beshta emas, oltita mashin qo'yib beraman. Oltita mashinamdan 5 dollardan foyda qilsam 3 ming dollar foyda qilaman. Sotib turibman. Lekin mana mardligim shu 200 ming prosmotrdan oshsin, oshganidan 6 ta odam shu zaklatasha bersin, mardligim shu. Bir tin foydasi shu mashinani qo'yib beraman. Kommentariyani shuni banglatasha bersin, banglatasha qan akamizni mardligini do'st. Men bir narsa aytaman. Qani xalq uchun qilib bersin boshqalar ham. Foydasiz 5 ta 6 ta mashin qo'ysinlar. Qilsin. Albatta. Menga o'xshagan 5 kishi shunaqa odam qo'ysa, 30 ta mashin foydasi sotiladi. Yana naqa tushadi. Konechno. Raqobat kuchaysin. Hammasi birgalikda bo'lsa, raqobat kuchaysin. Raqobat bo'lsin. Ey, bir narsa aytaman. Avtosalonlarning yopilib ketsin, palon bo'linglar, piston bo'linglar deydiganlarga bitta gapni aytaman-da. Unda obunachilar buning ichida yo'q, lekin ular kirib ko'rishi mumkin. Bir narsa aytib o'taman shu so'z o'rnida. Men ketsam, eski deb degan gap bor. Sulaymon o'ldi, devlar qutuldi degan gap. Esingizdan chiqarmanglar. Bu maqolni qanday topasiz? Biz to'g'ri eshitdingda, Sulaymon payg'ambarimiz jonini olishdan oldin Azroil aytgan ekan. Ey, sen agar meni jonimda olsalaring, bu devlar o'zidan ketadi-ku. Desa, sen xavotir olmagin, Sulaymon. Men shuna qilaman, seni joningda olaman-u, lekin ularga bildirmayman deganda Alloh taolo. Haligi Sulaymon payg'ambarimizni faqat mana shu hassasini ushlab, mana shu holda qotgan ekanda, devlar ishini qilib, Sulaymondan qo'rqar ekanda payg'ambarimiz. Ishlarini qilib bitirib, hamma narsani cho'tki qilaverar ekan, bir kuni endi uje Sulaymonni
o'lganini o'zi bildirish kerak-ku, o'zi bo'ldi, o'zi tugadi, necha yil yotgan o'sha joyida. Sulaymon payg'ambarimiz shu turishda qotib yotgan. Bitta oddiy bir qurtni jo'natadi, hassasidan qurt yeyishni boshlaydi. Hassadan qurt yeyishni boshlagandan keyin Sulaymon payg'ambarimiz og'dariladi. Shu uchun shu gap bor. Sulaymon o'ldi, devlar qutuldi degan gap. Shu uchun hurmatli yurtdoshlar, biz yopadigan bo'lsak, biz ketadigan bo'lsak, bizni o'rnimizni shoqollar egallaydi. Videoga like bosinglar. Shoqollar kerak emas. Martlar maydonda sinaladi. Videoga like bosinglar. Gap yo'q. Shu gap sizga beshketdim aka. Yo'q, gapni ochig'ida. Naqqa qancha qilib beramiz ko'pchilik? Bunimi? Bu mashinamda naqqa 15 ming dollar demayman. 14950, 9850, 800 demayman. 23da? 23da. Bu Darkmoon'da radnoy avtomat full tonirovka ruxsatlari ham bor. Mardligim shu naqd olaman deydiganlarga 14600 dollarga berib olaman. 14600 dollarga ishtirga berib olaman. Do'stlar, marhamat. 15000, 14900 dan kam sotgani yo'q naqdga mana shu mashinalar. Bu tonirovka ruxsatlari bor, tonirovka qilingan mashinalar hamma narsasi bor. Aka, bo'l, rahmat, buni o'zim olaman. Gentramizda oqimiz. Xo'p, buni 60000 km yurgan. Probegi buni 60000 yurgan 22. Avtomat kraskasi top-toza benzinda. Bu mashinamizda xo'p boshlang'ich bu mashinamizda bor-ku. 3200-3500 dollar kerak emas menga. 3200-3200 dollar ham kerak emas, 3000 ham kerak emas. Mardligim shu xurshtab zo'r. Xo'p, kamoldinizni ko'rib kelganman aka deydiganlar bo'lsa 2900 dollar sanaydilar shu mashinani boshlang'ich to'lov bilan butun respublika bo'yicha ketaveradi. Mana do'stlar, so'rovlaring mana 2022 do'stlar avtomat eng quli Jetra kimga ma'qul keladi? Oylik to'lovi Oylik to'lovi 5 million 800 000 so'mdan chiqar ekan yurtdoshlar. Endi valyutnimiz bor. Valyutnimiz bu mashinamizga boshlang'ich 4400 emas. 4150 ham emas. 4100 dollar bering, oylik to'lov 315 dollardan. 315. Olib ketaverasizlar. Mana bu rul bor ekan. Yaxshi ekan dekan. Salonda mana bu rul. Holati yaxshi. Chexollari ham bor mashinani. CC2 monitori bor. Idealni holatda do'stlar. 4 yumshoq baloni ham bor. Xo'p. 315 dollardan hisoblang. Qancha pul bo'layapti? 4 million 100 ming so'm pul bo'layapti. 4 million 100 ming so'm so'movoyimiz. Somovoyimizda 5 million 800 000 so'mdan ekan oylik to'lovi. Butun respublika bo'yicha ham somovoy qilib beraman. Valyutnimizni vodiydan tashqari qolgan viloyatlarga qilib beraman. Hozircha. Kraska probega. Kraskasiga javob. Agar bitta detaldan aytganimdan tashqari kraska chiqadigan bo'lsa, boshqalarga o'xshab 300, 500, 600 deb turma, 1000 dollar. 1000 dollar minus qilib beraveraman. Martlik shu. 23. Xo'p, 2023-yil ishlab chiqarilgan, 19000 km yurgan, kraskasi toza, mashinaga xo'p, tonirovka polni tortilgan, start stop qo'yilgan. Faqat chixollari ham bor. Xolik chixol hamma narsasi bor. Full mashinani xo'p, buni boshlang'ich yurtdoshlarimga bor-ku. 4,5 ming, 5 ming kerak emas. Ey, 3000 300 ham demayman men. Mayli, marti 3200 ham demayman. 3100 dollar bersinlar, olib ketaversinlar boshlang'ich to'lovi. 3100 dollar bilan. 3100 dollar men Gentra full. Metan gazari ham bor. Do'stlar, star stop metan gaz ana mazza qilasiz. 2023 probek hammasi ko'rsatadi. Valyutnida bor-ku. 5,5 ming o'zi 5 ming bilan chiqar ekan. Sizlarni ko'rib keldim desa 4900 ham kerak emas. 4800 dollar bersinlar. Oylik to'lovi 335 dollardan qilib beraman. 335 dollardan. Valyutnini aytishdan qo'rqmayman chunki oylik to'lov arzon-da. 335 dollar nechta bo'ladi? 4 million 300 ming so'm pul beradi. 4 million 300 ming so'm. 300 dollaringiz 3 million 800 000 so'm, 4,5 million 4 million 300 000 so'm pul bo'lar ekan. Da, 4 million 300 000 so'm to'lasa bo'ladigan pul ochilgan. Sumovoyda 2 million razinsasi bor. Sumovoyda 1,5 2 million farqi bor. Xo'p, bu Gentra'mas 2023 qoravoy, o'ng taraf kalenkada hali kalenka o'z kraskaga o'tmaydi. Kalenka bilasiz-a, tosh tegadi-yu, Gentra la kasal. Kraskaga o'tmaydi, lekin biz aytaman halol. O'ng taraf kalenkada sepib qo'yilgan degan joyi bor. O'zi boshi 26 000 km yurgan. Liboy Lacetti Gentra'larda 15 ming 20 mingdan keyin kalenka sepiladi. Tosh tegadi o'zi, bilasiz-ku siz. Lekin shuni ham yozib qo'yilgan. Ertaga shunga ham klient pretenziya qilib, ha, men 1000 dollar o'tib berasiz degan gap aytmaslik uchun. Bizlarda bor yozib qo'yamiz. 26 ming km yurgan, 23 avtomat. Bu mashinamizda yurtdoshlarim uchun xo'p, yurtdoshlarim uchun
bu maşinanı nakde var ki 15 bin dolar gibi veriyorum ben daha. Hemen esası var, full. 15 bin gibi veriyorum. Şiştirge. 15 bin. Ende var ki, Somovay'a var ki, başlangıç 3400 dolar bile çıkarırken 3400 götürme, 3000 dolar bir silah getiriyorsun da başlangıç. 3000 bile, centra. Alıyorsunlar. Aylık tolağı kanca bile yaptı? Aylık tolağı... Hop... 6.400.000 simden. Ana babasam. Valut ne de? Başlangıç 5000 dolar bile çıkarırken 5000 mi? Sizler bir kurup geldim dese 4900 mi asma? 4800 hop kesin. Aylık tolağı 335 dolar hop getiriyor abi. Yapıyor, yapıyor. Topa doğru. Hazırca işlep durup biz, tezroğa hareket kılıyorlar. Kaçan yapılışı normalim. Çünkü maksimal dostlarına tarqatıp valyut nige maşin xarid qilaman deydigan akalarimizga jo'natib qo'yamiz. O'xtam aka. Shu so'z o'rinda aytib qo'yaman. Ipotekaga uy olaman degan akukalarimiz bo'lib qolsa, somovoy xohlaydimi, valyutni xohlaydimi, qilib beraveraman. Valyutni ipoteka ham qilib beraman. Qilib beraveraman. Bu ham shunaqangi so'mdan ancha farq qiladi. Xuddi shunday. Gap yo'q. 10% dan aylanmaga bank tilida 18%, aylanganda 10% dan aylanadi. Ana. Yani 10 bin dolar bankta qolgan kredit summangiz uchun 1 yilga 1000 dolar qo'shib beradi. Qancha redline? 9000. Bu redline'imizmi? 2024 menimcha. Shunaqami 24 mi? Redline mi? Redline 2024. 3000 kilometr yurgan. Trekkerimiz. Xo'p, naqdga yurtdoshlarim uchun bor-ku. 20500 qilib beraman. 20 bin dolar kı veremem nakit ya. 20 bin ya. Kere olsunlar. 20 bin gibi veremem ben. Bana martlik. 20 bin. Özünü pulu. Oganımın pulum gibi veremem. Özünü ogan pulum. Birisinin faydası kerimiz. İtem ol etken yok çünkü. Hiç kim ama yaptı bunu. Bundan centre yaptı. Doğru söylüyor. Hiç kim ama. Ha? Hiç kim ama yedi bunu. Kımmat da. Ha bunu pulu ge. Bunu pulu ge. Doğru söylüyor tamam. Bunu pulu ge. Burası bir vaydi oga yakışı da. Açık ya. Bu biyetli. Bir de bu sefer mi? Evet. Yok, kızlar. Şimdi bro, yavrulaşması. Açık yap et hemen. Turbina motor, birinciden. Yaptı açık. İkinciden. Bu pulga başka yaşlarsa bir adı. Peki, Xitoy var mı? Evet, sindirip taşar. Evet. Tan oluş gerek, Xitoy motion sistemasiga maydalab taşar. Böyle gelip taşar. Yaptı. Peki. Doğru. Yok, yana bir cevap var. Yana bir cevap. Bu özümüzde çıkı yaptı. Yok, özümüzden çıkı. Sakin, özümüzü bırakın lan. Özümüzü bırakın lan. Haa, şuna kadar. Şuna kadar. Ya yo. Qisqasi yurtdoshlar. Biroq aytgan ekanda, tovaringni sotsang, aybini aytib sot. Shunday. Aytish kerak. Men olinglar deb majburlamayman. Sizlarga taklif. 20 mingga naqd berib yuboraman. To'g'risini aytaman, bir oydan beri salonda qancha? Bir oydan beri yotibdi. O'ktam aka, salonda qancha? Naqd. Salonda 280 million. Shunaqamidi? Dollarga. Redline. 280 dan baland, 280. Da, Redline 290 million mi? Qancha yurgan bu? Bu 3000 yurgan. 3000 yurgan, 2000 dollar, 2500 dollar arzoniga ketdi. Qamiga berib yuboraman. Chunki salon ham yallib sotilmayapti-da. To'g'ri. Mana meni trekkerni so'ra, trekkerni olinglar, o'zini puliga beraman. Bilmadim, lekin 1 yildan beri hech kim so'ragan yo'q mendan. Qo'shda aka. Hamma yomonlayapti. Yurtdoshlarimga bor-ku. Trekker de var ki, bir de aksiye kibir var. Mırıkı mazza kılıçsın. Başlangıç var ki, 6000 dolar bile çıkarırken, 6000, 5000 mas. Aytkanım da, taşlı özünü pulu. 5200 dolar apkesinler kibir ama. 5200 dolar. Aylık dolu o 7800'den 5 yıl gel. Valut nige, başlangıç 4000 dolar apkesin. Aylık dolu o 490 dolar. Gap yok, dostlar. Videoga maksimal like bas, do'stlarimizga ham qo'shib turibman. Siz ham shu birodaga tutib kelganda. Ha, shu iloji yo'qda, borni aytish kerakda. Chunki siz ham aka bozorga qarab men narxini olganman, 20 mingga olganman, 20 mingga berib yuboraman. Naqdga qutilganim qutilgan. Sotolmayapman-da to'g'risi. Sotayotgan narsamni sotayapman deyman, sotolmayotgansam sotolmayapman deyman. Nima qilaman buni bekitib? Oladigan odamchi? Aka bu oldi kapot kraskalangan desam olaverar. Olmaydigan odamga bor-ku. Mana shu parashni qirilgan joyini ko'rak, aka. Bu maqtu. O, ne maqtu? Oyda ham dog' bor siz. Qolatlar endi kobaltga chiqamizmi? Endi kobalt. Kobalt bu kobaltda. Kobalt lekin. Onyxga nima deydi shu orada? Onyx. Onyxni olishlaringizni maslahat bermayman. Onyx. Bo'lmaydi. O'zi onyx prosta mirtu.
Ölgen Onyx. Onyx'ten min marta tracker yaş. Ooo. Bir gün etsem şanmıyız da. Bizde var ki negatifçiler, köpçülüğü. Haligi uyarıda pul topuş oson da sizlerge gapırış oson. Gapırış osonmaz. Menem bu derecede de çıkınımca oson bulmaga. Juda qiynalib mehnat qilganmiz. Faqat odam mehnat qilishni bilish kerak. Mehnat qilgan odam kam bo'lmaydi hayotda hech qachon. Men agar borku, men hozir xudo ko'rsatmasin, bir simsiz qolsam, shuni ko'chaga teforsalar borku, tegirmanga tashlang, avvalo Alloh, inshaalloh, butun chiqaman. Nimaga? Nima ish qilib ketaraman? Bitta labochani olib bo'lsa ham kira qaraman. Ko'zingiz bor, to'g'risa ko'zingiz yonib turibdi-da. To'g'risi. Ko'zingiz yonib turib danga. Shunaqa? Mehnat qilish kerak. Ha deb devol tuplab tepaga qarab, olma pish og'zimga tush deb turib, negativ yozgandan ko'ra o'rningizdan turing. Men Allohni eng buyuk sazdat qilgan mavjudotiman deng o'zingizga o'zingiz. Alloh meni buyuk qilib yaratgan. İkkita ko'z, ikki quloq, og'iz bergan, qo'l bergan, aql bergan, oyoq bergan deb turib Allohga shukr qiling. Men bir narsa aytaman-da. Qo'lingizga hozir 1 million dollar beraman. 3 kundan keyin o'lasiz desa, rozi bo'larmidingiz? Yo'q, albatta. 1 million dollar beraman, 3 kundan keyin o'lasiz, siz rozi bo'larmidingiz? Menimcha hech kim rozi bo'lmasa kerak. Nima o'ylanyapsiz? Nima rozi bo'lasiz? Yo'q. Menimcha rozi bo'ladigan odam bo'lmasa kerak. To'g'rimi? 1 milliard bersa ham rozi bo'lmayman. Ko'rdingizmi? Endi bir narsa aytaman-da sizga. Alloh taolo 1 million dollarga alishmaydigan jasadingizni tekinga berib qo'yibdi. Allohga shukr qilishni bilishimiz kerak. Ana. To'g'risida bizni shunaqangi qimmatbahomiz. Har bitta joyimiz pul turadi. Bebaho. Bebaho. Hozir bir organimni misolcha sotaman desam, yo'q, misol. Bu pul, pulga sotib oladilar kerak bo'lsa. Lekin o'sha organimizni har bittasini Alloh taolo bizga tekinga berib qo'yibdi-da, biz shukr qilishni bilishimiz kerak. Noshukurlik qilmanglar. Allohga shukr qiling. Mehnat qiling, kallani ishlating, harakat qiling, Alloh beradi. Siz sababini qiling, Alloh beradi. Shu uchun bugun labo sotib olingda, laboga o'tiringda kira qiling. Kuniga o'ylab mashina laboda bor-ku, 500 ming so'm. Bir bola trekker olaman deb keldi, oylik to'lovga qiynalib qolmasin dedim-da, unga yo'q, bu yoqqa tushuntirdim-da, qabul qilib berdim. Otasiga podarka qildi. Bir haftadan keyin kelib, "O'ktam aka, rahmat sizga" deydi. Meni ko'rib turgan bo'lishi ham mumkin shu akamiz. "Aka, rahmat, yaxshi bo'lsa bir trekker olib bermoqdingiz. Qiynalib qolar ekan bo'lmasa, qabul qilib berdingiz, mazza qilib to'lab yuribman" dedi-da, o'zim Nexus'ini tashab ketdi-da menga, sotib ketdi. Demoqchimanki, o'sha bola laboda yurib mehnat qiladi. Kuniga ish topasam, kuniga spokoyli 5 ming topaman. Bolalar, akalar, bir xil uyda yotgan bekorchi akalar. Yotgandan ko'ra mehnat qiling. Kuniga 500 ming topmasin, aka. 300 ming so'm topsin. Birovga nechta pul bo'ladi? 9 million bo'ladi. 9 million topmasin. 8 million ham topmasin. 6 million ham topmasin. 5 million topsin. O'zingiz qoplaysiz-da. Mana shu laboni bor-ku, yurtdoshlarimga. Bugun keldi. Xo'p. Mayli. O'rtacha. 2.5 chiqadi. Boshlang'ich 2.5-2600 dollar bilan chiqadi. Primerni taxminan call centerga telefon qilsang ma'lumot beradi. Somovoyimizda 2.5-2600 dollar to'lasa boshiga oyiga deta 3.300-3.200 dan chiqadi. Endi hisob qiling, 5 million topsa ham 3.300 boshinga to'lab, 1.5 million bo'lsa ham 2 million bo'lsa ham shu oilasiga foydasi tegsa yaxshi emasmi? Uyiga bir ro'zg'or qarab olib kelsa bo'lmaydimi? Shunday bolalarni bilaman, ishlamaydi. Yeb yotadilar. Borda shunaqa bolalar. Yeb yotadilar. Harakat qilay demaydi. To'g'ri aytibmanmi? Ko'chaga chiqadi-da kart o'ynab o'tiradi. Bekorchilik. Birovni g'ibat qiladi, birovni so'kib o'tiradi, negativ fikr yozib o'tiradi. Ana rahmat. Undan ko'ra harakat qilish kerak. Yana to'g'ri demam, Kamolda aka. To'g'ri. O'zi hayotda hech kimga yordam tegmaydi, lekin birovni so'kib o'tiradi. Hozir aytganingiz somovoymidi? Somovoy. Endi valyutini aytaman. Yurtdoshlarimga Damas misol qilaylik. Mana Damas. Mana 5 probek Damas. Ha, lab oz ketdi. Mana Damasimiz, 5 probek Damas. Yurtdoshlarim uchun. Xo'p, valyutnida aytaman. Boshlang'ich 3060 dollar bilan, 3060 dollar bilan oylik to'lov 179 dollardan. Ya, mazza qilib kuniga 5.5 dollardan. 5.5 dollardan. Ha. 60 ming, 65 ming so'mdan kuniga. Endi hisob qiling. Bir yuk olib qo'ysangiz 100 ming so'm pulni olasiz. Bir kunda nechta yuk olsangiz bilan? Yo'q, real ishlaydi. To'g'ri aytibmanmi? Akalar, Damas akalarimizga yuborib qo'yamiz. Kuniga 5.5 dollardan. Damas, 5 probek paket. Boshlang'ich atiga 3060 dollar bilan. Vodiydan tashqari butun respublika bo'yicha. Somovoyimizni aytaman, Damas akalarimiz. Shoshilmaymiz, to'polon qilmaymiz. Boshlang'ich atiga 2300 dollar bilan.
$2,300 bilan. Oylik to'lov $3,330,000 so'mdan. Best probek damas qilib beraman. Yana nima deya? Gap yo'q. Narxlar bomba. Qamdi oqsin. Mana Cobalt chakalarimizga ham jo'natib qo'yamiz. Best probek Cobaltimiz bor. Best probek Cobaltimizda. Gap yo'q do'stlar. Narxlar zo'r. Hamma best probek berdi. Mana bu hamma best probek. Endi qarang, mana bu best probek kobaltlarimizda. Ha, aytgancha yurtdoshlar, sizlarga probekli kobaltlar kerak bo'ladigan bo'lsa, call centerimizga qo'ng'iroq qilasizlar. Bemalol aniq ma'lumot olishingiz mumkin. Gentra kobalt любой mashiningizda yurgani ham bor, tradingga mashina ham olib qolamiz. Eski tuski 2000-yil mashinalaringiz bo'lsa ham olib qolaman. O'rniga o'rin yangi avtokreditga xohlasangiz, xohlasangiz naqdga mashinalar ham qilib beraman. Bemalol bizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Xo'p, kobaltimizda best probekda boshlang'ich 3900, 3800, 3700 deyman. Butun respublika bo'yicha Somovoyda $3,600 bilan kelib olib ketaverasizlar. $3,600. Nafas sindirasizmi? $3,600. Sindiryapman-ku. Naqdga bor-ku, nech pul bozorda? Cobalt best probek. $13,100. $13,000 beraman. Nima deya yana? Naqdga. $13,000dan kelib olib ketaverasizlar. Mana 5 tong. Mana, nima deya? Ertaga kelamiz. Nima deya? To'xtang, nech pul mana mushukcha gap? $13,100. Ha, eng arzon. $13,100. Hozir ko'tarilyapti narx, lekin $13,000ga olgan narxim. Oladigan narxim $13,000. O'sha olgan narxim $13,000ga beraman do'stlarimga. Do'stlar, uspet qilamiz do'stlar. Nechta bor aka? Tepada Alloh bor, tepada Alloh bor. 1 so'm foydasi naqdga mashinalarimni sotaman. Yana nima qilish kerak do'stlar, mana? Gap yo'q. Chiqaringlar deyman, haqiqatda foyda ko'rmasa akamiz ko'ndirdik, foyda qildirmasin. Roziman. Yurtdoshlarim foydalanib qolsin. Keyin bitta iltimosim bor. Premier gullab, yashnab, o'sib bo'ng'illasin deydiganlar, like bosib, pastga plus belgisini qoldiramiz. Premier iloyim yopilib ketsin deydiganlar, minus belgisini qoldirsin, o'zim tushunib olaman. Aka, siz ham ishga uy biznesga o'tib ketmaysizmi? Men uy biznesini boshlab bo'lganman-da uni. Endi uyga ham bandit qilamiz. Uyda ham narxini tushiramiz. Uylarni narxini tushiramiz birgalikda, qo'llab-quvvatlab like bosamiz. Endi Toshkentda uylarni narxini sindiramiz. Sindiramiz uylarni narxini, trendga chiqaramiz uylarni narxini. Eng arzoni. Xudo xolasa, eng arzoni Premierda bo'ladi. Premier uylari bo'ladi do'stlar. 10%lik bankdan $10,000 qarzingiz qolsa, 1 yilga $1,000 qo'shib berasiz. Inflyatsiyasi ham undan ko'p-ku aka. Nima bo'ldi? 1 yilga $1,000 qo'shib beradi. Xo'p, $10,000 inflyatsiyasi Premierda $2,000 bo'ladi 1 yilda. Xalq mazza qilsin. Gap yo'q, respekt do'stlar, likeni bosamiz. Biz ketsak, shoqollarga tashab ketaylikmi? Yo'q. O'rmonda zo'ri sher bo'ladi, akalar. O'zi sherlar bo'lmasa, shoqollar egallaydimi joyda? Aka, o'zi Toshkentni ko'ryapman, bir Messnidan bir yuragida o'ti bor chiqqan yo'q hali. Faqat shu viloyatdan kelgan akalarimiz mana ichida men bir narsa aytaman, to'g'risi. Chunki nimaga? Nimaga? Viloyatda odamlarida harakat ko'proq. Mehnatkash. Mehnatkash. Shunday. Bechara Rossiyaga ketayotgan ham viloyatda odami. Shunday. Uyimga ro'zg'orimga bir simiksin pul topayin deydi, viloyatda odami ketadi. Ha, o'zbeklar undaqa, bunaqa deb gap eshitardi, birovni ishini qilatib, mehnatini qilib pulni olib. Men bir narsa aytaman. O'g'irlikda nimasi aybi bor? G'arlikda aybi bor. Mehnatda aybi yo'q. Musofirlikda aybi yo'q, do'stlar. Musofirlik. Mehnatda aybi yo'q. O'zbekiston xalqiga juda ham katta foydasi tegyapti. Shaxsan o'zim aka 11 yil musofirda yurganman. Rahmat. Oxirgi marta deport bo'ldimda mana blogerlikda. Zarari, qarang, bu ham bir yaxshilikka bo'lganda. Ko'rdingizmi? To'g'ri sap qo'ygan. Yurtdoshlarimiz masalan shuncha poddeshka qilib, bitta bloger ko'paygan bo'lsa, bitta blogerni orqasidan qancha ma'lumot olishyapti, qancha yaxshi nasihatlar olishyapti. To'g'ri aytibman. Xudoga shukr, aka ozmi ko'pmi bir 260,000 podpischigim bor, lekin hammasi jivoy. Podpischkani zo'r qiladigan. Gap yo'q. Meni men bilaman. Sizni podpischilaringiz ham, Xurshid akamni podpischiklari ham hammasi aktiv, malodets, pozitiv insonlar. Men 100% bilaman, chunki sizni videolaringizni ko'rganimda bitta, yarimta agar negativ ko'rmasam, постоянный pozitiv fikr bildiradi odamlar. Ko'rganman. Chunki siz qo'ygan videolaringizni kuzatamiz-ku biz ham. Bizni qanday odamlar kuzatsa, biz ham sizlarni shunday kuzatamiz. Shu uchun men bilaman, shu akalarimiz ichlarida hech qanaqa yomonlik yo'q. Videoga like bosamiz. Narxlar aytma aka. Xo'p, narxlarda $13,000dan Cobalt Best probeklarni sotaman. Yana nima kerak? Bu faqatgina aytib qo'yaman. 3 kunga aksiya, chunki 3 kundan keyin narx o'zgarishi mumkin. Xullas, do'stlar, 13,000dan men mana sana 24 bugun kechga qo'yaman. Chunki meni obunachilarim ertaroq mana shu mashinalarni olib ketish uchun. Gap bo'lishi mumkin. 27-sigacha start ketdi. Ken, Cobaltimizni boshlang'ich yurtdoshlarim uchun $3,600 boshlang'ich to'lov bilan beraman. Somovoyda butun respublika bo'yicha oylik to'lovini aytadigan bo'lsak 5,185,000dan 5 yilga bo'ladi. Valyutnimizda boshlang'ich 4,700dan chiqar ekan, 4,700-4,600 kerak emas.
butun respublika bo'yicha 4500 dollar vodiydan tashqari 4500 dollar boshiga 295 dollardan oyiga ekan. 295 emas, 285 dollardan oyiga. Endi 89 dollar atrof tushar ekan. To'g'ri. 285 dollar. 285 dollardan. Xursandmiz aka, so'mga hisoblasangiz, daje 4 million bo'layaptimi? 285 dollaringiz 200 dollaringiz 2.5 million, 85 dollaringiz 1 million, 3.5 million. Daje 4 millionga yetmayapti. Yo'q, 3.5 million. 3.5 million oylik to'lovi. 200 dollaringiz 2.5 millionmi? Shunday. 85 dollaringiz 1 million deng. Ya sal 2.5 milliondan sal kurs ko'tarildi. 2.550 deng. Ya 1 million, 3.500 deng, 3.600 deng. 3.600. 3.600 deng. Вообще. Shu do'stlar, qurishdagi qanaqa fikringiz? Men fikrimmi? To'g'ri aytaman. Naqlab bo'yicha haqiqatdan hoz naqlab yoror respublikalarda. E, eng xursand bo'lgan tomoni valyutni. Valyutni uncha-muncha avtosalon 10%dan, 10%dan. Uncha-muncha avtosalon qilib bera olmaydi. Mana primer avtoda mana valyutni qilib beramiz degan ekan. Xudo xolasa mana kelaverasiz. Kelsinlar, olsinlar, kayf qilsinlar. Kommentariyaga chiqsin yana. Yana chiqsin. Ha, yana bir narsa. Mendan orzon qiladiganlar birlikkinlab qo'zg'alsin. Meni jahlimni chiqarsin, yana sindirib tashlaydi narxlarni. Xursand bo'laman. Ha, yana chiqsin, xalq kayf qilsin, arzon qilsin. Qani bir arzon qilib beradiganlar chiqsin. Qani qancha? Yana bir narsa. Podeshkachi bor ekan do'stlar. Yana bir narsa. Xohlasinlar, vizimga chaqirsinlar. Narx sindirish bo'yicha. Kim qayergacha narx sindira oladi? O'shanga ham o'ylayman. Xohlasin narxga, xohlasin avtokreditga, lipochasiga o'ylayman. Chiqadigan ertaga chiqadi, chiqmasa bo'ldi, yo'q. Bo'ldi. Endi bir narsani aytaman. Hozir yurtdoshlarim, sizlarga ataylab yopshirib qo'ygan podvalda bitta yangiligim bor, sovg'alarim bor, podarkam bor, arzon narxda beriladigan. Sizlar kuzatishlar, davom etinglar videoni oxirigacha. 3-4 minut ichida video olib tugatamiz. Ko'rasizlar, xudo xohlasa. Qani, podarkaga? Endi mashinalarni bitta suv tekin qilib beradigan variantim bor. Yo, gap yo'q. Kayf qilsinlar. Qani hamma mana shunday bo'lsa shu mehnatga yangilikka o'ch o'zidan bir yangiliklar chiqarib narxlarni arzon qilib chiqib valyutnini mana o'ylab topdi. Boshqa hech kimni ko'rganim yo'q ochig'i. Assalomu alaykum. Kommentariyada abizatini yozib qoldiramiz. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Zo'rsiz. Xo'p. Aha. Podvalda nimalar bor ekan? Podvalda haligi boshiga kamroq pulim bor deydigan podpishiklarimiz uchun sovg'a bor. Bormi bir 1000 dollar puli borga chiqarishga? Mana hozir. Vo. Yurtdoshlarim uchun mana 4 dona Sparkim qolgan. Do'stlar. 4 ta Sparkim bor. Mana bu Sparkimda. Yili 2022. 100 000 probeg yurgan, kraskasi toza, avtomat, eng full komplektatsiya, 4-chi pozitsiyani, ideal mashinani yurtdoshlarim uchun 1900 dollar, 1850, 1800 dollar, 1750 ham deyman. Studentlar ham mashinlik bo'lsin. Martlik shu. Qurishda abzor bilan kamoldan uzdi ko'rib keldim degan podpishiklarimizga bor-ku. 1.5 ming dollar berib ketyapsizlar. 1.5 mingdan. Butun respublika bo'yicha 1.5 ming dollar ketadi. Bu mashina 22 kraskasi toza, men ulangan mashina qada aytmayapman. Kraskasi top toza. Eng oxirgi chiqqan. Radno 100 ming urgan 22 avtomat 4-chi pozitsiya. Cho'k ko'r rangda. 4 yumshoq balonlari bilan. Xo'p, endi mana bu Sparkim deyam. Boshlang'ich 1900-1800 emas. Shu butun student bormi, puli kam akukalarimizga 1.5 ming dollar berib olib ketaversin. 1.5 ming dollar. Bu ham 2000 19 mi? Buni 1.5 ming emas, bu mexanika ham avtomatmi? Bu metan gazi ham bor ekan. Avtomat ekan. Avtomat ekan. 2019. Buni bor-ku. Sizlarga bitta narsa aytaman. 1.5 ming emas. 1.5 ming demayman. Bundan ham kam. Sizlarni hurmatlaringiz 1450 ga emas, 1400 ga hisob ketaversinlar. Ha. Do'stlar, buni ham 1.5 ming ga hisob ketaversinlar. 22 avtomat 60 ming urgan. Voy 22 avtomat 32 ming yurgan. Buni ham 1.5 ming desin mayli, berib yuboraman, qaramadim sizga. Gap yo'q. Roziman olib ketyapsizlar. Keyin yana bitta narsa so'z o'rinda aytib qo'yaman. Mana shu Sparkimda bor-ku, valyutnida boshlang'ich bor-ku, 2800 dollar bilan chiqar ekan. Podpishiklarimga 2800 emas. 2750, 2700 ham emas. 2600 ham emas. 2.5 ming bersin. Oyiga bor-ku. 237 dollardan qilib beramiz. 237 dollar.
30 günde bölse kançadan şu adam? 2.900.000 lira. Kança 6 dolar. Künüge 90.000 lira, 95.000 lira. 95.000 lira künüge. Yandex'te 500.000 işle zengiz. 95.000 lira yakıtaşıyız. 7.5 dolardan doğru geliyor künüge. 7.5 dolardan. Yap yok yap. Akalar videoya like basıp koyamasak maksimal pateşke kılamız. BYD Sigul diganı bu. Bunu hem pişek ama yaptı. Ben yok. Kızı kuşları bozu kesip oladı mı? Ya BYD zor mu olsun? Kızı kuşları bozu kesip oladı mı? Nakke var ki bozular mı? Yok BYD'ni var ki BYD'ni. Bunu nakke bu 15.000 kaçı gibi veriyoruz? 15.000 dolar gibi veriyoruz. Salonda 16.000 teoriz mi? 16.300 Türk. Yani gibi sıra bey. Ne sıra bey? Yok ya. Ha. 20 mi geldi? Bu lazım mı ki? Yani payet şunu. Bana bu centramızda var ki. 183.000 yürgen 2020 centramızda. Bunu var ki miten gazları yan var. Ey. Tört yumuşak balonlar yan var. Necikar pültü yan var. Poli yan var. Gör balosu yan var. Hemen esası var bu maşinanı. Boşlangıç yurttaşlarım için var ki. Balonlarım yakışıyor. Boşlangıç yurttaşlarım için var ki. Miten gazı bile. Ey. 2800'den çıkarırken 2800'maz. 2.5 yan var. Sılarda hürmetliyiz. Yani 200 kem 2300 dolardan beri var. 2300'ge? Mazda kırışsın. Olsunlar. 2300 dolar maaşı centrake. Olursunlar. 2020'ge. Hop. Bu trackerlarımız yok iken benimce. Hop. Bu damazımız satılıptı. Hop, endi bunu ham sotilibdi. Hop, mana bu kobultlarimizni aytaman. Kobultlarimizni qarang. Hop, bu 5 probeg ekan. Buni Somovoyda boshlang'ich 3600 dollar, oylik to'lov 5dan 185 mingdan. Valyutnida boshlang'ich hop, valyutnida boshlang'ich 4500 dollar, oyiga 285 dollardan. Hop, bunimizchi? Bunimiz 2024. Bu 7000 km yurgan kobultimizni bu 2024 kobultimizda hop orqa krilosida o'ng tarafda kraska bor ekan 7000 km yurgan ekan 2024 boshlang'ich yurtdoshlarim uchun 3.5 3400 3300 3200 emas 3100 dollar bilan qilib berib yuborar 3100 valyutnida valyutnida akalarim uchun borki ey 4600 ekan 200 kamiga sizlarga 4400 boshiga 278 dollardan oyiga olaveringlar qaysi mana shumi tekinmi yozganmisiz? 2900-2800 emas. 2.5 dollar bilan qilaman. Metangaz bilan. 50.000 yurgan, bor yo'q. 2.5 dollar bilan metangazlari bilan. 2.5 dollar metangazlari bor, avtomat. 2023. Ideal turibdi. Gazi bor. Metangazlar, sakatskalarni qarang. Shuni bir kelishga avtomatga menga berib yuboring. 2.5 deyapman. O'zi 3000 bilan chiqyapti. 1000 bilan chiqarsak bo'lmaydimi? Alloh olam. Oylik to'lov 5.5 million. Valyutni olaman degan bo'lsangiz bor-ku, boshiga bor-ku. 4300 dan ekan, 4300 emas. 4000 dollar bering. 292 dollardan oyiga. Valyutni. Ha, shu ikkita xotinga uylanganmanda. Xo'p, mana bunisi bu sotilgan shaklda. Nima buni qog'ozi? Bunisi xo'p, 56000 yurgan, orqa kirillov bilan o'ng tarafda petnosi bor ekan, propan gaz. 2023 avtomat. Hop. Buni boshlang'ich bor-ku, valyutnida 4700 dollar bilan oylik to'lov 335 dollardan qilar ekanman. Somovoyda boshlang'ich bor-ku, ey 3000 ekan, 2900-2800 emas, 2600 dollar bilan qilib beraman. 2.5 bilan qilib bering shuni. 2.5 bilan Amerikan kafara, 4-inchoq balon, hamma narsasi bor, mashin qilichda, olavering. Sotilibdi. Bu sotilibdi. Bu ham sotilibdi. Hop. Sotilganlar mana nima degan? Zaklat olingan deb qo'yibdi. Zaklat olingan. Bular qolmadi. Qisqasi qolgani tugadi. Xo'p, bugungi kunga 24 oktyabr 2024 yil holatiga ko'ra mashinalarimiz bergan ma'lumotlarimiz berildi. Xudo xolasi yangi mashinalarimiz keyingi videolarimizga qo'yib qo'yamiz. Sizlar uchun boshlang'ichi kampul bilan bemalol telefon qilinglar. Bizlarda bo'lmasa olib beramiz. Agar eski mashinangiz bo'lsa sotib olib qolamiz. Qisqasi lyubochasiga palyubomu harakat qilamiz. Videoga maksimal like bosamiz da, videoga maksimal like bosib, do'stlarga jo'natib qo'yishingiz. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Yurtdoshlar, sizlar bilan xayrlashamiz. Sog'lom aka. Sog'lom aka. Yaxshilik qilishingiz uchun rahmat. Hazirda Xudo xolasa, podeshka qilaman nasibsa. Xursandman. Mana podpishchilar ko'p so'raganda arzon joydan deb biz ko'rsatdik. Bizning ishimiz shu. Qolgan akukalarimiz xafa bo'lishmasin. Bizda
qana qayerda yaxshi yangilik xalqimizga manfaatli yangiliklar bo'lsa chiqarib boraveramiz. Lekin bir narsa aytib qo'yaman, bozorchi akalar, sizlarni yaxshi ko'raman. Hech kimga tosh otish yo'q. Men nimaga qilmoqchi bo'lsam, yurtdoshlarimiz xalqimiz uchun hamma narsa arzon bo'lish uchun hammani vizitga chaqiraman. Qachon xafachilik bo'lmasin, martlar maydonda sinaladi. Xafa bo'lish kerak emas, to'g'rimi? Akalardan hammasini yaxshi ko'raman. Butun bozorchi akalar, hurmatimiz cheksiz sizlarga. Sog' bo'lsalaringiz bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlar ko'rsinchar.